Yakınlarım, yakınlarım, sulu için yollu yokası da Karela. Biyo Bratski Magila, Salamatina, biyo Uzbek film. Şunda koçanı yokası da Karela, şunda gazetinisi tayyor işlep durgen. İçi de uca konularda adamlar yiyen borakken. 10 ta konası bor, 3 sotu cayı. İçi de cihazlarımla sağdaki koyuş vardı. Hemme yağı zor eken. Gelinç operatör. Tayyor ishlab turgan biznes. Toshkent shahar Yakkasaroy tumanida joylashgan. Shunday yo'lni yoqasida gastinitsa qaranglar. To'g'rida 5 ta xona teglari podvol. Ichida odamlarim bilan tayyor ekan mijozlarim bilan. Bu yerda 2 etaj 5 ta xona tegida podvol staloylarim bilan joylashgan. Kelib gaplashib olib qolinglar. To'liq ma'lumotli o'zbek imillari YouTube kanaliga o'tib olsanglar. Narxi ham bor, variantlari ham bor, hamma ma'lumotlari bor. Shu videoni tarqatib qo'yinglar mana. Qarigan chog'ida shunaqa joylarni olib, biznes qilmoqchi bo'lsangiz, kim bo'lsa aloqaga chiqsangiz, o'zimiz to'ldirib beramiz reklamaga qilib. Kanalga obuna bo'lib tarqatib qo'ying. Biz ketdik.